Sharof Rashidov nomidagi Samarqand Davlat Universiteti matematika fakultetida O'zbekiston qahramoni unvoni, mehnat shuhrati ordeni sohibi Muhabbat Sharopova va talabalar uchrashuvi o'tkazildi. Tadbir ko'tarinki va yuqori kayfiyatda bo'lib o'tdi. Butun umrini matematika fani va uning rivojiga, shogirdlarining kamoliga bag'ishlagan olima talabalarga o'z boshidan kechirgan mashaqqatlari, ibratli hayot yo'li haqida aytar ekan, ularni ilm olishga, o'z ustida ko'proq ishlashga undadi. Tadbir yakunida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga batafsil javob oldilar. Men mana shu Samarqand Davlat Universitetida 1966-71 yillarda tahsil olganman. O'sha paytda ham bu universitet O'zbekistonning eng dong'i chiqqan oliygohlardan sanalgan. Hozirgi paytda ham Samarqand Davlat Universiteti o'z mavqeini orttirgan bo'lsa orttirgan, kamaygan emas. Qisqa bitta misol keltirmoqchiman. Mana o'tgan yilki oliygohlarga talabalar qabul qilish kvotasi bo'yicha Samarqand Davlat Universiteti O'zbekiston oliygohlari ichida birinchi o'rinni oldi. Eng ko'p hujjat topshirgan Samarqand Davlat Universiteti. Demak, bu universitetni salohiyatidan darak beradi. Bu degan so'z bu universitetda eng bilimli ustozlar faoliyat olib boryapti va bu ustozlar bilimli talabalarni tarbiyalayaptilar, o'qitishayaptilar deb o'ylayman. Men mana shu universitetim bilan faxrlanaman. Haqiqatan bu yerda O'zbekistonning eng zo'r insonlari yetishib chiqqan. Sir emas, Hamid Olimjon mana shu yerda o'qigan, Sharof Rashidov o'qigan, mana shu universitetda o'qiganlar. Mana shunday mashhur O'zbekistonni rahbarlik organlarida turgan kishilar ham shu universitetda tahsil olishgan. Men mana shu universitetda o'qiganligimdan domlalarim juda ham bizga yaxshi bilim berganliklardan xursandman va domlalarimning xotiralari oldida doimo bosh egaman. U dunyolarini bersin ustozlarimni. Mana hozirgi o'qiyotgan talabalarga tilaklarim bilimlarni chuqur egallash kerak. Bilimli insonni hech kim yenga olmaydi. Ma'naviyatli, ma'rifatli insonni va bu yurtni hech kim yenga olmaydi. Shuning uchun bizni prezidentimiz aytganlaridek, bizga eng ma'naviyatli, eng bilimli yoshlar kerak. Sizlarga yoshlarga tilagim, hamma vaqt sog' bo'linglar, bilim olishdan hech qachon chekinmanglar.